Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimasi Karzinka o'z asoschisi Zafar Hoshimov bilan yo'l qoidalari va jarimalar haqida suhbat qildi. Zafar Hoshimovning fikricha, jarima miqdori tushsa, huquqbuzarliklar ortadi. Masalan, mahsulot narxi tushsa, odamlar ko'proq iste'mol qilgani kabi. Sizchi bu fikrga qo'shilasizmi? 99% xalq bu fikrga qo'shilmasligi aniq. Chet el jarimalari oylikning o'rtacha 10% ni tashkil etadi. O'zbekistondagi jarimalar esa oylikdan 500% qimmat. Farqi bormi, o'rtoq Hoshimov? O'zbekiston musaffo osmon reytingida ancha pastda. Butunjahon tinchlik reytingida O'zbekiston 163 ta davlatdan 90-chi o'rinda qayd etildi. Mazkur indeksni tuzishda nafaqat urush bo'lmaydigan, balki zo'ravonlik, aholining qo'rquv darajasi, xavfsizlik, nizolarning kamligi e'tiborga olinadi. Reytingda qo'shni kolxozlar Qozog'iston 67, Qirg'iziston 76, Tojikiston 97, Turkmaniston 109-chi o'rinni olgan. Oxirgi 163-chi o'rinda esa tinchlik sevar Taliban qo'liga o'tgan Afg'oniston qayd etilgan. Captiva'si bor zo'ravonning ko'ziga suyuqlik sepib tinchlantirdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Namangan viloyati Yangi Namangan tumanida Spark haydovchisi o'ziga qo'pollik qilgan Captiva haydovchisining ko'ziga suyuqlik sepib yuborgani aks etgan video tarqaldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi holat yuzasidan ma'lumot berdi. Qayd etilishicha 1987-yilda tug'ilgan fuqaro 31 avgust kuni soat 9:30 lar atrofida Kelajak tongi mahallasida Sparkda harakatlanib ketayotgan vaqtida uning orqasidan kelayotgan Captiva haydovchisi yo'l berishini so'rab signal chalgan. So'ng Sparkni quvib o'tib avtomashina harakatlanishiga qarshilik qilgan. Qayd etilishicha fuqaro mashinasida svetoforning qizil chirog'idan o'tib ortiga qaytgan va Spark eshigini ochib fuqaroni haqoratli so'zlar bilan hamla qilib haqorat etgan. Fuqaro esa yovvoyi hayvonlardan himoya qilish maqsadida ishlatiladigan suyuqlikdan fuqaroning ko'z qismiga sepgan. Shundan so'ng fuqaro voqea joyidan ketgan. Ta'kidlanishicha, dastlabki surishtiruv natijasida fuqaro 31 avgust kuni o'zining shaxsiy ishlari bilan Do'stlik chegara posti orqali Qirg'izistonga chiqib ketgani aniqlangan. Hozirda uning yashash manziliga olib kelish choralari ko'rilmoqda. Toshkent ko'chalarida davlat bayrog'i bilan bo'lgan holatlardan so'ng poytaxtda bayroq ishlab chiqarish va uni sotish yo'lga qo'yiladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining poytaxt ustunlariga o'rnatilgan davlat bayroqlarini o'zboshimchilik bilan yechib olib, mashinalarga o'rnatayotgan shaxslar javobgarlikka tortilishi mumkinligi haqidagi xabarlar tarqalgan edi. Toshkent shahar hokimligining ma'lum qilishicha, yoshlar ko'chalarga ilingan bayroqlardan bayram kayfiyatini namoyon etish g'urur va iftixor ramzi sifatida foydalangan. Yoshlarimizning ushbu harakatlari Toshkent shahar hokimligining xatosi tufayli, ya'ni bayroqlar zaxirasi va sotuvi shu kungacha yo'lga qo'yilmagani sabablidir. Zero Toshkent shahar hokimligi ayni holatga avval ham duch kelgan bo'lsa-da, shu kungacha tadbirkor va ishlab chiqaruvchilarga murojaat qilib, sotuvda bayroqlar muntazam bo'lishini ta'minlamagan. Panjshir jangarilari Afg'onistonning 4 tumanini toliblardan ozod qildi. Afg'oniston Milliy qarshilik fronti kuchlari toliblarga qarshi hujum boshladi. Bu operatsiya natijasida Taliban Afg'onistonning 4 mintaqasini qo'ldan boy berdi. Afg'onistondan kelayotgan xabarlarga tayanib ma'lum qilinishicha, Ahmad Masud jangarilari Panjshir darasida Taliban bo'linmalarining hujumini qaytargan, o'z-o'zidan qarshi hujum uyushtirgan. Oqibatda jangarilar bir necha kilometr orqaga surilgan. Qarshilik kuchlari nafaqat ilgari bosib olingan hududni toliblardan tozaladi, balki aloqa chizig'ining shimol-g'arbida joylashgan Salayn, Charikar, Xuvaja, Xar va boshqa tumanlarni ham ozod qildi, deyiladi xabarda. Mavjud ma'lumotlarga ko'ra, jang tun bo'yi davom etgan, qarama-qarshilik paytida Panjshir militsiyasi 35 ga yaqin jangchisini yo'qotgan. Shu bilan birga Afg'oniston Milliy qarshilik fronti vakillariga ko'ra, dushmanning yo'qotishlari 500 jangariga yetgan. Taliban asosiy qo'llab-quvvatlovchi mamlakat nomi ma'lum bo'ldi. Afg'onistonda hokimiyat tepasiga kelgan Taliban harakati Xitoyni asosiy xalqaro hamkor deb biladi, dedi harakat vakili Zabihulloh Mujohid. Xitoy bizning asosiy hamkorimiz. Bu biz uchun asosiy va ajoyib imkoniyatdir. Chunki u mamlakatimizga sarmoya kiritishga va uni qayta qurishga tayyor, dedi u Italiyaning gazetasiga bergan intervyusida. Mujohid Pekinning bir kamar bir yo'l dasturini yuqori baholab, qadimiy ipak yo'lini qayta tiklashga xizmat qilishini ta'kidlagan. U shuningdek Xitoy Afg'onistonda tog'kon sanoati tiklanishiga yordam berishiga umid bildirgan. Bundan tashqari bizda boy mis konlari bor. Ular xitoyliklar tufayli qayta ishlab chiqarilishi va modernizatsiya qilinishi mumkin, degan Taliban vakili. U Xitoyni butun dunyo bozorlariga chiqish uchun eshik deb atagan. Xitoy Xalq Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi vazirining yordamchisi Afg'oniston Taliban harakati Qatardagi siyosiy idorasi direktori o'rinbosari bilan telefon orqali muloqot qilganini ma'lum qildi.
U Afg'onistondagi vaziyat tubdan o'zgarganini va Afg'oniston kelajagi yana afg'on xalqi qo'lida ekanini aytgan. Xitoy diplomatining ta'kidlashicha, Pekin Afg'oniston suvereniteti, mustaqilligi va hududiy yaxlitligini doimo hurmat qilgan va butun afg'on xalqiga nisbatan do'stona siyosat olib borgan. U Afg'oniston imkon qadar tezroq tinchlik va barqarorlikka erishadi va ajoyib mamlakatni tiklaydi degan umiddaligini bildirgan. Talibonlar esa Xitoy Afg'onistonning ishonchli do'sti ekanini ta'kidlamoqda. Lavrov sirni ochdi. AQSh O'zbekistonga harbiy bazasini joylashtirishga urinmoqda. AQSh o'z harbiy kontingentini Markaziy Osiyo va Pokistonga joylashtirish uchun ushbu davlatlarni ko'ndirishga urinayotganini yashirmayapti. Bu haqda Rossiya Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov 16-iyul kuni Toshkent shahrida bo'lib o'tgan xalqaro konferensiya doirasida o'tkazilgan Markaziy Osiyo Rossiya formatida aytib o'tdi. Rossiya Tashqi ishlar vaziri rahbariga ko'ra, AQSh Markaziy Osiyo va Pokiston davlatlarini ko'ndirishga urinmoqda. O'zbekiston va Pokiston rasmiy Vashingtonning Qo'shma Shtatlar harbiy bazasini o'z hududiga joylashtirish bo'yicha taklifiga darhol rad javobini bergan. Shuningdek, Sergey Lavrov AQShning Afg'onistondagi harbiy operatsiyasi muvaffaqiyatsizlikka uchraganini qo'shimcha qilgan. Missiyasi muvaffaqiyatsizlikka uchraganini hamma tushunib turibdi. Bu hatto AQShning o'zida ham ochiq tan olinmoqda. Terrorizm hech qayerda yo'q bo'lib ketmadi. IShID va Al-Qoida Afg'onistonda o'z pozitsiyalarini kuchaytirgan. Giyohvand moddalarini ishlab chiqarish rekord darajaga yetdi. Barcha narkotikning 90% Afg'onistondan keladi, deydi u. Lavrov amerikaliklarning yana bir tashabbusi haqida ham gapirib o'tdi. Ular o'zlari bilan hamkorlik qilgan afg'onlarni mamlakatdan olib chiqib ketishga yoki ularni Markaziy Osiyo mamlakatlari hududiga vaqtincha yoki doimiy ravishda joylashtirishga harakat qilishadi, deydi Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rahbari. Lavrovning so'zlariga ko'ra, barcha Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari ushbu rejalardagi xatarlarni yaxshi biladi va o'z manfaatlaridan kelib chiqib to'g'ri qaror qabul qiladi. AQShda rekord darajadagi yomg'ir va suv toshqini oqibatida 42 kishi halok bo'ldi. AQSh shimoli-sharqida Ayda dovuli tufayli yuzaga kelgan tornado va suv toshqini oqibatida 42 kishi halok bo'ldi. Xususan Nyu-Jersi shtatida 23 kishi, Nyu-Yorkda 13 kishi va Pensilvaniyada esa 4 kishi vafot etgan. Ijtimoiy tarmoqlardagi videolarda mashinalarning magistral yo'llarda suv bosib qolgani, metro stansiyalari va uylar suvga to'lganini ko'rish mumkin. Hukumat Nyu-York, Nyu-Jersi va Passaic'da favqulodda holat e'lon qildi. Shahar markaziy bog'ida kunlik yog'ingarchilik joriy yil 1-sentyabrda 7.13 duyumni tashkil etgan. AQSh prezidenti Joe Biden energetika vaziri Jennifer Grenholmga Ayda dovuli tufayli mamlakatda yoqilg'i narxining oshishiga yo'l qo'ymaslik uchun strategik neft zaxirasidan foydalanishni buyurdi. Men energetika vaziriga quvurlarda benzin to'xtab qolmasligi uchun ixtiyoridagi hamma narsadan, shu jumladan strategik neft zaxirasidan foydalanishni aytdim, degan Biden. Prezidentning qo'shimcha qilishicha, strategik zaxiradan foydalanish yoqilg'iga ega bo'lish imkoniyatini oshiradi va uning narxi ko'tarilishining oldini oladi. Ma'lumot o'rnida 29 avgust kuni Meksika ko'rfazi sohiliga Ayda dovuli yopirildi. Dastlab shamol tezligi soatiga 240 km yetgan. Dovulga xavflilik darajasi bo'yicha 5 ta toifaning 4-inchisi berilgan. Tabiiy ofat tufayli AQShning Luiziana shtatida 1 milliondan ortiq aholi elektr energiyasidan uzilib qolgan. Bir kishi vafot etgan. Keyin dovul Mississippi, Tennessee hududlaridan o'tib, Virginia, Maryland, Pennsylvania, New York va New Jersey shtatlarini ham qamrab olgan. Shu bilan birga hozirda AQSh Atlantikadan kuchayib borayotgan yana bir dovul Larry haqida ogohlantirilmoqda. Meteorologlar uning bir necha kun ichida 3-chi toifaga yoki undan yuqori darajaga ko'tarilishini prognoz qilmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkentda o'tayotgan Islom taraqqiyot banki boshqaruvchilar kengashining 46-chi yillik yig'ilishida ishtirok etdi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida koronavirus pandemiyasining iqtisodiy va ijtimoiy oqibatlarini yengib o'tish masalalariga to'xtalib o'tdi. Mintaqamizda savdo-iqtisodiy aloqalarni kengaytirish, Markaziy va Janubiy Osiyoning o'zaro bog'liqligini kuchaytirish, yangi transport yo'laklarini rivojlantirish borasidagi ishlar qayd etildi. Qator muhim tashabbuslar ilgari surildi.